Uchrashuvimizga birinchi ariza kelib tushgan arizamiz Victoria M MCJ rahbari sizlar tomoningizdan. Siz kredit olish bo'yicha ariza berib chiqasiz. Men tushuntirib o'taman kredit shartlarini. Tezkor kreditga ariza bergan ekan. Tezkor kredit 36 oy muddatga, 6 oy imtiyoz davri bilan 12% AQSh dollarida, 11% yevroda ajratiladi. Kredit ta'minoti sifatida hamma hujjatlarni taqdim qilgandan keyin bizga kichik biznes bo'limi uni shakllantirib, андеррайтинг guruhiga tashlaydi. Андеррайтинг guruhidan ijobiy qaror qabul qilingandan so'ng sizga kredit shartnomasi imzolanadi. Kreditni to'lovi dollarda olsa, dollarda to'lanadi qaytarishi, yevroda olsa, yevroda. Berilishi bolalar ham tushuntirib o'tadi. Konvertatsiyasi hisob raqamingizni stolga tashlab beriladi. Hamma hujjatlaringizni qilib, kichik biznes bo'limi bolalariga topshirasiz. Ular belgilangan tartibda rasmiylashtiriladi. Boshqa mijozlarimizda agar savol javob bo'lmasa, bugungi uchrashuvni yakunlaymiz. Katta rahmat.